Endi men birinchi navbatda shu O'zbekistonlik futbol muxlislariga hamma masalan kim eshitib turgan bo'lsa mana shu narsani aytish xohlardim. Biz Ruxshan Ermatov bilan faxrlanamiz. Ruxshan Ermatov allaqachon 10 ta uchrashuvni boshqarib, o'zini qanaqa saviyadagi hakam ekanligini butun dunyoga ko'rsatdi. Ishonamiz, xudo xohlasa final o'yinlarini ham boshqaradi Ruxshan Ermatov. Endi hozirgi holatda Ruxshan Ermatov haqida oddiy muxlislar ham, masalan, aytaylik, xorijiy muxlislar, u argentinalik bo'lishi mumkin, u rossiyalik bo'lishi mumkin, o'zini fikr mulohazasini bildirishga haqli. Bemalol bildirib. U Vasiliy Utkin bo'ladimi yoki boshqami, o'zini qanaqa saviyadagi, agar jurnalist deb aytiladigan bo'lsa, qanaqa saviyadagi jurnalist ekanligini o'sha bittagina tweeti bilan ko'rsatyapti. U odam o'zi ko'pchilik biladi, o'zi ishdan haydalgan, uxlab qolganligi uchun boshqa. Biz uni oddiy bitta muxlis sifatida qabul qilamiz. Unga nisbatan rasmiy fikrimizni bildirib chiqarib, ayuhanna solishni o'zimizga epam ko'rmaymiz. Biz shunchaki o'sha FIFA bilan munosabatlarimiz yaxshi, xalqaro aloqalar bilan munosabatlarimiz juda ham yaxshi va biz juda ham xursandmiz Ruxshan Ermatov butun O'zbekistonni bayrog'ini tepada ko'tarib, mana shunaqa mas'uliyatli o'yin shon topshirilganda juda ham zo'r boshqardi. Shuning uchun ham biz har qanaqa bo'lar bo'lmas gaplarga boshqa qiladigan bo'lsa, har bittasiga e'tibor berishga vaqtimiz ham yo'q. O'zimizdan rivojlanish yo'limiz bor, prinsiplarimiz bor. Shuning uchun kim orqadan nima deyotgan bo'lsa, gapiraversin. O'yinni butun O'zbekiston muxlislari ko'rishdi. Xorvatiya kuchliligini, Argentina shu kuni kuchsizlik qilganligini. Bu futbolda kimdir g'alaba qozonadi, kimdir mag'lubiyat bo'ladi. Shuning uchun Ruxshan Ermatovga keyingi ishlarida ham omad tilaymiz. Xudo xohlasa, O'zbekiston bayrog'ini yana yuqoriga ko'rsatib, o'zini rekordini hech kim takrorlolmaydigan darajaga olib chiqishiga ishonamiz. Lekin Jorjon Sus O'zbekistonlik nomdor hakam, jahon rekordchisi bo'lgan bir insonga nisbatan uchrashuv chog'ida rossiyalik yetakchi futbol sharhlovchisining akkauntida tweet qilingan haqoratomuz tweet haqida ketyapti. Agar biz o'sha tweet hurmat bilan yozilgan bo'lsa, o'sha tweet haqiqiy jurnalist tomonidan bildirilgan bo'lsa, o'sha tweetda obyektivnis bo'ladigan bo'lsa, biz unga nisbatan o'zimizdan rasmiy munosabatimizni bildirishimiz mumkin. Biz bunaqa past saviyali, haqoratga to'la bo'lgan, o'zidan kelib chiqib bildiriladigan fikrlarni har bittasiga izoh qoldirishga vaqtimiz ham yo'q, xohishimiz ham yo'q. Bizga kerak emas bunaqa narsa. O'z ishini professional tarzda amalga oshira olmaydigan odamlarga e'tibor ham qaratmaymiz. Lekin Ruxshan Ermatovni shaxs haqorat qilinyapti. Ruxshan Ermatov shaxsi qanaqadir o'tkin yoki boshqa odamga qarab qolgan emas. Ruxshan Ermatov shaxsini shu yerda 30 million odam biladi. Ruxshan Ermatov shunchalik yaxshi hakamlik qilarkanki, uni futboldagi eng katta FIFA tomonidan olib, unga jahon chempionatida 10 ta o'yin ishonib topshiryapti. Bizga o'sha ishonch o'zi yetadi. Biz har xil bo'lar bo'lmas gaplarga e'tiborimizni qaratib yurmaymiz. Lekin xuddi ana shu tweet turli ijtimoiy muloqot tarmoqlarida yuzlab norozi munosabatlarga keskin aks sadolarga sabab bo'layotgan nazarda tutilsa-chi, sizlar O'zbekistonni namoyon etayotgan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bo'lasizlar. Agar mana shu yuzlab norozi odamlarning istagi nazarda tutilsa-chi, ular shunday bir talabdagi kayfiyatda bo'lsa-chi, ularga javoblaringiz qanday bo'ladi? Agar shuna qiladigan bo'lsa, masalan, biz har bitta muxlisimizni hurmat qilamiz, boshqa qilamiz. Bizga kerak bo'lsa, Vasiliy Utkinni uzr so'raydigan darajaga ham boramiz. O'z vaqtida o'sha Olimpiadada O'zbekistonni Tojikiston bilan adashtirganligi uchun sharhlovchi, rossiyalik sharhlovchi uzr so'rashga majbur bo'lgan. Bu narsaga kuchimiz ham, qudratimiz ham yetadi. Kerak bo'lsa, bu narsadan talabam qo'yib olamiz. Lekin hozircha talab qilish niyatlaringiz yo'q rasman. Yo'q, biz bu narsadan talabam qilishimiz bo'ladi. Biz oldin u Vasiliy Utkinni bir shaxs sifatida, inson sifatida bir hurmat qilish xohlaymiz-da. Endi hurmat ham qila olmaymiz, kanishni bu narsa bo'yicha. Lekin albatta bu narsa bo'yicha u javob beradi. Biz chunki Rossiya bilan ham munosabatlarimiz yaxshi. Futbol sohasida ham, sport sohasida ham yaqinda mana Umid Ahmadjonov o'zlari borib keldilar masalan Rossiyaga-da. Rasmiy tashrif bilan o'sha borib futbol sohasi, sport sohasi hamkorligini yo'lga qo'yib keldi. Biz albatta ularga murojaatimizni qilamiz masalan. U gapirgan gapi uchun uzr so'rashi bo'yicha ularga rasmiy xatam chiqadi, lekin bu narsani hamma yoqqa e'lon qilib yana bir ayuhanna solishi o'zimizga ep ko'rmaymizki, uni gapi biz uchun bir tin shunchaki. Nisi bo'ladi, kasbini ustasi bo'ladigan bo'lsa, o'zi qilgan ishini uchun hali bizdan narsa bormasdan uzr so'rashi kerak edi. Bilmayman, bu narsani bir ichib olib kayfda yozganmi, chunki bu unda kuzatilib turadigan holat. U o'z vaqtida ishxonasidan ham o'sha sharh jarayonida shunaqa holat uchun haydalganligini ham biz bilamiz. Bir safar uxlab qolgan, bir safar sharhga ichib kelgan. Endi unaqa hamma odamlarga unaqa yozadigan bo'lsa, bizdan obro'yimiz ham qolmaydi. Aslida bizga kerak emas ham narsa. Lekin agar muxlislarimizning talabi shu bo'ladigan bo'lsa, biz amalga oshiramiz.